69. savol. Hibsdagi va asrdagi kishilarga juma namozi farzmi? Javob: Bismillahirrohmanirrohim. Juma namozi farz bo'lishi uchun mas'ul tarafning ruxsati shart. O'sha taraf ruxsat bersa farz bo'ladi, bo'lmasa yo'q. Juma masjidida gidar juma namozini o'qib bo'lganlaridan keyin jumaga bora olmaganlar peshin o'qishlari bor masala. Ammo unda mabodo imkon tug'ilib, jumaga borib qolish ehtimoli ko'zda tutilgan. Agar mahbus va asirlar hamda masjidda juma o'qib bo'lganidan keyin peshin o'qiymiz desalar, o'zlarining ishi. Allohu a'lam.